Ассаламу алейкум. Каналымызге хуш келіпсіз. Хайот сынауларыдагы аял. Үчінші қысым. Чақалыққа Умиджан деп ұсым қойшты. Ахыр, қаммалары үмид қылышты емас ма? Уларны сағаман көріш үчін. Шуның үчін қам, Умиджан деп тәнләшті. Умиджонларга ham javob bo'ldi. Tug'ruxonadan kelgan kunlari uyda bayram bo'lib ketdi. Hammaning quvonchi ichiga sig'masdi. Hilola ham o'zida yo'q xursand. Hammani kuzatib qo'yishgach, o'zlari qolishdi. Umidjonni uxlatib qo'yib, uchovlari gaplashib o'tirishdi. Endi kelasi safar ancha o'zimni ehtiyot bo'laman. Sizlarni ham xavotirga qo'ydim. Endi bu holatni qaytarilishiga yo'l qo'ymayman, dedi Hilola. Gulchehra opa yarq etib o'g'liga qaradi. Davron ham onasiga qarab turardi. Ikkovlarining holatini ko'rib, Hilola hayron bo'ldi. Gulchehra opa kelini Hilolaga bor gapni yotig'i bilan tushuntirdi. Hilola avvaliga haykaldek qotib qoldi. So'ng xo'ngragancha yig'lab xonasiga kirib ketdi. Kechga yaqin qovoqlari shishib chiqib keldi. Davron unga dalda bo'ldi. Oradan yil o'tdi. Umidjon ham bir yoshdan o'tib qolgandi. Gulchehra opa bir kun opasinikiga ketib, qaytishda avtohalokatga uchradi. Afsus, qattiq boshlar degandi. Kasalxonada jon berdi. Bu Davron uchun og'ir zarba bo'ldi. Hilola ham undan kam emasdi. Ular uchun og'ir kunlar boshlandi. Uy ularni yeb yuborayotgandek edi. Davronni endi hech kim nazorat qilmas. O'ziga xon bo'lib ketdi keyingi kunlarda. Uyga kelmay ham qo'yardi goho. U ko'chadan yupanch izladi. Bir betayin ayolga ilashib qoldi. Hatto nikohdan ham o'tib olishdi. Hilola nima qilarini bilmas, ota-onasiga ham aytolmasdi. Kiyovlarini yomon ko'rsatgisi kelmasdi. Afsus, yomon ko'rish hech gap bo'lmay qoldi. Davronning Hilolaga qilgan qilig'idan nafratlanishdi. Hilolani uylariga olib kelishdi. Davron o'sha ikkinchi xotinini homiladorlik holida uyga, qizlariga kundosh qildi. Buni qaynoti qaynonasi hazm qila olmadi. Hilolani ko'chi bilan uylariga olib ketishdi. Davronga bu ayni muddao bo'ldi. Hilola hech ham buni kutmagandi. Olib kelgan o'sha xotini hech ham Hiloladan chiroyli emas. Unga teng emasdi. Lekin afzal tomoni u ayol qancha bo'lsa shuncha bola tug'ib beradi. Hilola shularni o'ylab, jimgina uyni tashlab keldi. Hayot qancha azobli kunlarni boshiga soldi. Farzandini dadamlab yig'laganlari Hilolaning yurak bag'rini ezib yubordi. Oradan 2 yil o'tib, ajrashish uchun ariza keldi. Hilolaning oxirgi umidi ham uzildi. U shu zakslari umid qilishiga undardi. Afsus, endi hammasi tamom. Davronning ikkinchi xotini bo'ynidan ip o'tkazib olgandi. Ikkita o'g'il tug'ib berdi. Eng asosiy quroli ham shu bolalari edi. Hilola endi ham Umidjon uchun yaxshi yashashi uchun ham harakat qilishi, biror ish topmog'i kerak edi. Lekin hech qayerda o'qimagan Hilola qanday ham yaxshi ish topa olardi? Hilola bir do'konga farroshlik ishini oldi. Umidjon ham 13 yoshni qarshilab qoldi. Umidjon oyisining farrosh bo'lib ishlashini xohlamadi. Ishdan bo'shashini iltimos qildi. Oyi, qo'ying shu ishingizni. Men nonvoy amaki bilan gaplashdim. Maktabdan so'ng yordamlashgani boraman. Bobom va buvimlarning pensiyalari ham bor-ku. Ozroq sabr qilib turing. Maylimi? Sizni qiynalishingizni istamayman.
Mana ko'rasiz. Biz hali zo'r bo'lib ketamiz. Hilola o'g'lini bag'riga bosib yig'ladi. Ishidan ketdi. Endi uyda o'tirib qoldi. Zerika boshladi. Axiri bo'lmadi. Mahallalardagi chevarxonasi bor Nigora opaga shogird tushdi. Hilola zirak edi. Ko'p shogirdlardan, o'zidan oldin kelganlardan ham olg'irroq chiqdi. Nigora ham Hilolaga dalda berardi. Oldinga intilishga, bor imkoniyatini yuzaga chiqarishga undardi. Hilolaning ukasi hovlini unga tashlab, boshqa hovli qilib chiqib ketgan. Katta hovli esa anchayin nurab qoldi. Ta'mirlash uchun sira pul ortmasdi. Umidjon ham anchayin qo'ldan nonvoylik kelib qoldi. Endi har kun to'rtta non ko'tarib keladigan bo'ldi. Hilola ham chevarchilikni ancha o'rganib oldi. Bir kun chevarxonada gap bo'ldi. Rossiyada bir chevarxona bor ekan. Men yaxshi o'rganib olsam, o'sha yerda ishlashga ketaman. Mashina olmoqchiman. Erim esa borishni xohlamaydi. Hunarni shunga o'rganyapman, dedi bir kelin. Boshqalar shunchaki qiziqishdi. Hilola esa fikri shu ishda bo'lib qoldi. Ertasiga o'sha kelinni yoniga o'tirib, ish haqida surishtirdi. O'sha kelinning ismi Sohiba edi. Sohiba Hilolaning qiziqishini eshitib, tilidan bol tomib so'zlay ketdi. Agar xohlasa, ishdan keyin o'sha ishga yuboradigan odamning oldiga olib borishni, u bilan o'zi bemalol gaplashib olishini aytdi. Sohiba ham bir o'zi ketishga qo'rqayotgandi. Kecha ham bekorga hammaning oldida aytmadi. Biror sherik chiqib, zerkib qolmasmikanman deb o'ylayotgandi. Mana, eng yaxshi nomzod qiziqa boshladi. Hilolaga ham bu ish yoqdi. Ishdan so'ng borib gaplashishdi. Yuboruvchi avval yaxshilab ish o'rganib olinglar. Sizlar ixtiyoringizda yana yarim yil bor. Bahorda ketasizlar. Ish ko'p. Faqat yaxshilab ishlaringizni o'rganib olsangiz, u yerda qiynalmaysiz. Singlim, o'sha sizlar boradigan sexni boshqaradi. Sizlar tayyor bo'lganingizda telefon raqamlarini beraman. O'zi sizlarga qo'ng'iroq qiladi deb ularni kuzatib qo'ydi. Hilola kechki ovqatdan so'ng niyatini uydagilarga aytdi. Boshida ozroq qarshilik ko'rsatishdi. Keyin Umidjonning kelajagini o'ylashdi. Axir uning yoshi ham 15 dan oshyapti. Uylantirish yoshiga ham yetay deb qoldi. Pensiyalari bo'lsa, qorinlaridan ortmaydi. Ota-onasi ham rozi bo'lishdi. Umidjonni ko'ndirish esa anchayin qiyin kechdi. Onasining uzoqlarda sovqotib yurishi xayoliga keldi-yu, ko'zlariga namoyon bo'lgan manzarani quvishga harakat qildi. Hilola bo'lsa, o'g'liga hammasini tushuntirdi. Sharoitlari haqida gapirib berdi. Umidjon ham nihoyat rozi bo'ldi. Xash-pash deguncha 6 oy ham o'tib ketdi. Bahor keldi. Mana, shogird bo'lib tushganiga 2 yildan oshibdi. Qo'li gul chevarlar qatoridan joy olgandi. Yana o'sha odamning oldiga borishdi. Gaplashishdi. Telefon raqamlarini tashlab kelishdi. Ikkovlari ham anchayin kelishgan edilar. Ayniqsa Hilola. Anchadan beri eri bilan yashamaydi. Chiroyi ham uncha-buncha qizni yo'lda qoldiradi. Ko'p o'tmay Rossiyadan qo'ng'iroq keldi. Ular uchun yo'lkiraga pul ham yuborishdi. Hilola tayyorgarlik ko'ra boshladi. Keyingi haftaga yo'lga chiqishdi. Biletlarni ham olib qo'yishdi. Ular 2 kishi emas, 4 kishi bo'lib ketishdi. Samolyotda uchishdi. Ularni bir erkak kutib oldi. Rus erkagi ularni, birga bo'lgan ayolni yaxshi tanirdi. U ayol ta'til olib qaytib kelayotgan edi. Hilola yetib kelib, ish bilan tanishishgach, yotoqlarga dam olgani ketishdi. Ertadan ish boshlashadi. Ular aldanishmagandi. Ancha yana o'zbek ayollari va erkaklar birga ishlashardi. Hilola ham ishga sho'ng'idi. U faqat yaxshi ishlab,
ko'p pul topish niyatida edi. Ha, u ko'p o'tmay o'zini ko'rsatdi. Uning boshidan o'tganlarni eshitib, hamma dalda bo'lardi. Hech kim unga g'arazli niyatda bo'lmasdi. Sex boshqaruvchisi uning ishini ko'rib, boshidan qiyinchiliklari uchun unga mukofot pullari yozardi. Kundan kun endi har xil gap tarqay boshladi. Boshliq bilan Hilola o'rtasida g'iybatlar avj oldi. Boshida Hilolaning bu gaplarni eshitib, ko'ngli vayron bo'ldi. Yig'ladi. Keyinchalik bularga parvo qilmay qo'ydi. O'sha birga chevarchilikda shogird bo'lgan, shu yerga kelishiga sababchi bo'lgan dugonasigina unga dalda bo'ldi. Axir, u har doim birga edi-da. Biror marta pochchasi bilan gaplashayotganini ko'rmadi. Pochchasini ham yaxshi biladi. Doim yordamga qo'li ochiq, pochchasini yaxshi tushunadi. Axir, bu mukofotlar odilona ish edi-da. Bir kuni, bir ishchining tug'ilgan kuni bo'ldi. Sobir aka 38 yoshni qarshi olgandi. Sobir akaning hayotidan ozroq ma'lumot. Sobir aka bir mahallar ayoli bilan sevishib, turmush qurishdi. Ular juda baxtiyor edilar. Juda ko'p qiyinchiliklar ko'rishdi. Hatto 5 yil farzand ko'rishmadi. Sobir aka hammasiga chidadi. Ota-onasiga quloq solmadi. Ayoli bilan ajrashmadi. 28 yoshida ayoli homilador bo'ldi. Ularning quvonchlari ichlariga sig'masdi. Sobir aka ayolini yer u ko'kka ishonmasdi. Og'ir ishlarni qildirmas, doim o'zi ko'makdosh edi. Farzandlari tug'iladigan kun ham keldi. Ming bir hadik bilan tashqarida kutib o'tirdi. Agar shu kun boshiga tushishini bilganidami, umuman ayolning tug'ishiga yo'l qo'ymasdi. Afsuski, ayoli qizalog'ini dunyoga keltirayotib, dunyodan ko'z yumdi. Bolani amallab tortib olishdi. Sobir akaning ko'zlari qorong'ilashib ketdi. Rossa yig'ladi. Eh, o'shandagi Sobir akaning ahvolini ko'rgan inson borki yig'ladi. Mana, o'shandan beri biror ayolga uylanmadi. Ayolidan yodgorligi, yodgora qizi bilan yolg'iz yashadi. Hozir yodgora 10 yoshni qarshi oldi. Buvisiga tashlab kelgan. Sobir aka tug'ilgan kunida tushgan rasmlarini qiziga yubordi. Rasmlar orasida Hilolaning yaqinroqdan tushgan rasmi ham bor. Sobir aka doim Hilolani ko'rsa, rahmatli ayolini ko'rgandek bo'ladi. Juda ham rahmatliga o'xshab ketardi-da. Sobir aka rasmlarni internet orqali jiyaniga yubordi. Yangasi ham osiniga o'xshash ayolni ko'rib, hayron bo'ldi. Kompyuterni ko'tarib, qaynonasiga olib kirdi. Qaynona ham xuddi rahmatli keliniga o'xshash ayolni ko'rib, hayron qoldi. Kechga yaqin o'g'li Sobir akani savollarga ko'mib tashladi. O'sha keliniga o'xshash ayol haqida so'radi. Sobir aka Hilola haqida gapirib berdi. Onasi u ayol haqida qiziqib qoldi. Yodgora ham rasmdagi ayolni ko'rib, xuddi onasining rasmini ko'rgandek bo'ldi. Qachon dadasi qo'ng'iroq qilsa, o'sha rasmdagi Hilola haqida so'rardi. Axir Sobir aka Hilola bilan gaplashib olishga qaror qildi. Dam olish kuni uni shunchaki kafega taklif qildi. Hayron bo'lgan Hilola rad javobini berdi. Sobir aka nima qilarini bilmay qoldi. Qanday yo'l tutsin? Nima qilsin? Axira o'rtaga o'rtakash qo'ydi. Hilolaning dugonasiga bor gapni aytdi. Hilola dugonasidan eshitganlaridan aqli hayron. Axir bu qanday sinoat? Bu axir biror ishorami? U ham to'q o'tishni xohlamaydi-ku. Hilola ham baxtli bo'lishi haqli-ku. Lekin dabdurustdan xo'p deyolmaydi. Keyingi safar uchrashaman. O'ylab olay dedi. Ha. Hilola ko'p o'yladi. Umidjon nima deydi? Ota-onasi ko'p xursand bo'ladi. Tirikligimizda baxtingni ko'rsak deyishardi. Umidjon ham balki onasini tushunar. Uni uylantirib qo'ygan narsa
Bu Sobir akaning qizi yodgori edi. Qizi bo'lishini xohlardi. Mana, unga shunday qiz uchrab turibdi. Qiz bechora ham ona mehrini ko'rmay katta bo'lyapti. Tezroq yodgorani ko'rsa-yu, bag'riga bossa. 3 kun o'tib, ular uchrashdi. Yodgoraning rasmini ko'rsatdi Sobir aka. Ayolimdan keyin boshqa uylanmayman deb o'zimga so'z bergandim. Lekin sizni ko'rib, xayolim faqat siz haqingizda o'ylaydigan bo'ldi. Buning ustiga uydagilar yodgorani aytmaysizmi? Sizni so'ragani so'ragan. Iltimos, o'ylab ko'ring, dedi Sobir aka. Hilola ham boshidan o'tganlarni bir boshdan gapirib berdi. Hatto boshqa farzand ko'ra olmasligini ham aytdi. Sobir aka hammasi yaxshi bo'lishini, shu ikki farzandlari ota-ona mehrini to'yib yashashsa bas, menga boshqa hech narsa kerakmas, dedi. Hilola o'ylab ko'rishini, bu masalada uydagilarning ham fikrini bilishini aytib xayrlashdi. Og'izga elak tutib bo'lmaydi. Ularning uchrashuvidan butun sex xabar topdi. Hamma endi ular haqida gapirardi. Hilolaning bu gaplardan fig'oni falak bo'ldi. Ha, el og'ziga elak tutib bo'lmaskan. Uzun quloq gaplar Hilolaning yaqinlariga ham yetib boribdi. Hilola hayron. Kim yetkazdi ekan? Umidjon buvisiga onasining qaytishini aytib yig'labdi. Axir onasining yomonotliq bo'lishini qay farzand ham xohlardi. Hilola Sobir aka bilan salom alikdan uyog'iga o'tmay qo'ydi. Umidjon o'g'lini tinchlantirdi. U hech qachon yaqinlarining yuzini yerga qaratmaslikka so'z berdi. Mana Hilolaning ishga kelganiga ham 1 yildan oshdi. Endi ta'til olib, uyiga borib kelsa ham bo'ladi. Boshliq Hilolaga arang javob berdi. Axir u eng ilg'or ishchilar qatorida turadi-da. Hilola ketgach, Sobir aka ham uning ortidan uyga qaytdi. U ham ta'til oldi. Hilola kelganiga 3-chi kuni Sobir akanikidan sovchilar keldi. Sovchilar orasida Yodgora ham bor edi. U Hilolani ko'rishi bilanoq uning quchog'iga otildi. U ona mehriga zor bo'lib katta bo'lgan. Onasining rasmi bilan gaplashib katta bo'lgan. Hilola onasiga o'xshagani bois uni o'z onasi deb qabul qildi. Umidjon ham, ota-onasi ham hayron. Faqat Hilola hammasidan xabardor. Shuning uchun ham Yodgorani mahkam bag'riga bosgancha yig'lardi. Mehmonlarni uyiga taklif qildi. Kelganlar Hilolaning oyisiga hamma gapni gapirib berishdi. Shuning uchun Yodgora Hilolaning yonidan siljimay yurardi. Qayerga borsa, birga ergashardi. Ayniqsa ketar chog'i hammani yig'latdi. Umidjon ham yig'ladi. Hech qanday e'tiroz qolmadi. Hamma shu to'yga rozi bo'ldi. Tezroq ona va bola bir-birlarini topishini istashdi. 1 haftadan so'ng juftlik nikohdan o'tishdi. Umidjon buvilari bilan qoldi. Endi Rossiyaga ketishga hojat ham qolmadi. Ular juda baxtli edilar. Oradan yillar o'tdi. Hilola yaqinda buvi bo'ladi. Kelini, ya'ni Yodgora qizi ona bo'ladi. Ya'ni Umidjon ota bo'ladi. Nima demoqchi bo'lganimni tushungandirsiz? Davron hozirgi hayotidan 1000 pushaymon bilan yashaydi. Ayoli befarosat, har kuni urush, janjal, 2 o'g'li ham betarbiya, qizalog'i esa yaxshi ham ayoliga o'xshamaydi. Xuddi rahmatli onasining o'zi. Hilolani har kuni eslaydi. Umidjonni ham yo'qlab borolmaydi. Uyda janjal chiqishdan qo'rqadi. Shu bilan hikoya tamom. Azizlar, sizlarni anchayin kuttirib qo'yganimiz uchun uzr so'raymiz. Hikoya haqidagi fikrlaringizni esa izohlarda kutib qolamiz.
ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami. Faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.